kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 13 test bir xil massada olingan qaysi gazlarning hajmi o'zaro teng bo'ladi normal sharoitda qachon hajm o'zaro teng bo'ladi demak hajmlar teng bo'lishi uchun gazlarning modda miqdori o'zaro teng bo'lishi kerak ya'ni mollari teng bo'lishi kerak demak aytibdi-ki, bir xil massada olingan deb demak massasi teng bo'lgan paytda moli ham teng bo'ladigan gazlarni molekulyar massalari o'zaro teng bo'lishi kerak mol, demek, mol. A, paitta, demek, bu nima berilgan massani demak molekulyar massaga bo'lingan mana shunda kelib chiqadi bizaga mol qachon massalar teng bo'lgan paytda mollar ham teng bo'ladi qachonki molekulyar massa teng bo'lsa demak ushbu tenglamadan kelib chiqib bu yerdagi molekulyar massasi teng bo'lgan gazlarni tanlashimiz kerak karbonat ang gidriti molekulyar massasi 44, so 2 da 64, azot yigirma sakkiz azot oksidida n 2 o da 44 demak massa karbonat gidrit bilan bir xil bo'ldi Argon da demak qirq massa da bo'lsa 20. demak 4 va 1 d javobni no, olishimiz kerak